Assalomu alaykum hammaga xayrli kun. Ko'rishinglar mumkin. Bes Market savdo markazi ekanmiz. Mikrorayondagi Bes Marketga, ya'ni 1+1, bu yerda ham mahsulotlarimiz bor. Xudo xohlasa, bu yerda nimasini hurmat qildim? Kuzatuvchilar, ko'rishinglar mumkin. Shunaqangi katta парковочный zonasi bor, ya'ni mashina qo'yadigan joyi bor. Katta bag'da bor, bag'da ham bor. Mabodo mashinada keladigan bo'lsangiz qiynalmaysizlar, xudo xohlasa. Ko'rishinglar mumkin. Do'konni sizlarga qisqacha обзор ni qilib bermoqchiman. Do'konda ham assortiment katta. И do'konda ko'rishinglar mumkin mana mahsulotlari, xudo xohlasa. Mabodo bu narsa bilan kelsani, o'sha tayyor qilib qo'ysani bo'ladi. Kalitini olib, keyin yana kalitini qo'yib ketishinglar mumkin, xudo xohlasa. Ko'rishinglar mumkin, Lay's mahsulotlari. Do'konda assortiment juda ham katta, xudo xohlasa, mahsulotlari katta. Bunaqangi Bes Marketni o'zini mahsulotlari, xudo xohlasa, фирменный mahsulotlari hammasi, xudo xohlasa, ko'rishinglar mumkin bu yoqda. Ko'rishinglar mumkin. Полка lari ham katta-katta, xudo xohlasa. Nimadir mahsulot istab qilsanglar, hamma mahsulotni, misol uchun, har xil assortimentlarni topasizlar bu yoqdan. Ko'rishinglar mumkin. Kofelarni ham assortimenti ko'p, xudo xohlasa. Nescafe Gold, Nescafe Gold, xudo xohlasa, assortimentlari ko'p. Yakslar ko'rishinglar mumkin. Har xil mahsulotlar. Bunaqangi toza choylar. Choylar ham har xillari borda. Oddiy deysizlarmi, premium klassdagi deysizlarmi, hamma choylarni topishinglar mumkin bu yerda. Parfyumeriya mahsulotlari bu yoqda ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda ham parfyumeriya assortimenti, xudo xohlasa. Do'konda assortiment juda ham katta. Ko'rishinglar mumkin, parfyumeriya assortimenti bu yoqda ham. Har xil bonduellar, har xil bunaqangi тамочный lar. Do'konda assortiment juda ham katta. Bu yoqda sut mahsulotlari bor, xudo xohlasa, ko'rishinglar mumkin. Qaymoqlarimiz ham bor. Quddus mahsulotlari bormi, aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasdan. Bormi? Quddus mahsulotlari bormi? Ko'rishinglar mumkin. Har xil assortimentda muzqaymoqlar bor. Muzqaymoq ham necha xil assortimenti bor, aka, bu yerda? 300 xildan. 300 xildan oshiq mahsulot bor bu yerda, xudo xohlasa. Hammaga tavsiya qilasiz. Xolos, kelishaveradi. Narx-navolar arzon. Ko'rishinglar mumkin. Sut mahsulotlarini ham uzunligini qarani. Nimadir istab kelsangiz, hamma mahsulot, xudo xohlasa, срок lari bo'yicha ham, har taraflama bo'yicha ham yangi mahsulot topasizlar bu yoqdan, xudo xohlasa. Bizda archa qurtlarimiz ham bor. Sizlarga archa qurtlarimizni, xudo xohlasa, keng assortimentini ko'rsatib o'tmoqchiman. Ko'rishinglar mumkin. Bunaqangi yangilik boksimizda, bunaqangi yangilik, bu chuqur yangilik boksimiz, bunaqangi bokslarimiz ham bor, xudo xohlasa. Narx-navolar o'ta qulay, xudo xohlasa, hammaga tavsiya qilib qolamiz. Bu yoqda kolbasa, go'sht mahsulotlari, xudo xohlasa. Ko'rishinglar mumkin. Kattaligini qarang. Bu реальный havas qildim, ilohim, xudo xohlasa, kelajakda do'kon po'kon qilsa, bundan ham, xudo xohlasa, shunaqa unga qilish nasib qilsin bizga ham. Bu yoqda shirinliklar. Har xil assortimentda o'yinchoqlar. Manga bu do'kon nimasi yoqdi? Mabodo o'ynaga bozor qiladigan bo'lsan, tinch, birinchidan, bemalol olib qilaverasizlar, nimadir kerak bo'lsa, istab. Hamma mahsulot topasizlar bu yoqda. Bu yoqda har xil assortimentda bunaqangi krem-bir mahsulotlari. Shirinliklar. Hammaga tavsiya qilib qolamiz. Do'konni Instagram отметка qilib ketaman, bemalol.